O'zbekistonda endi yangi ko'rinishdagi pullar chiqariladi. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda yangi ko'rinishdagi 50 ming va 100 ming so'mlik banknotlar chiqarilishi kutilmoqda. Bu ma'lumotni Kun.uz'ga Markaziy bank matbuot xizmati tasdiqladi. Yangi ko'rinishdagi pullar qachon chiqarilishi hali ma'lum emas. Chiqishga yaqin qolganda xabar beramiz. 26 avgustdan boshlab O'zbekistonda yangi ko'rinishdagi 5000 va 10000 so'mlik yangi banknotlar muomalaga chiqarila boshlangandi. O'shanda yangi ko'rinishdagi banknotlarni chiqarish pullarda zamonaviy himoya elementlarini qo'llash bilan bog'liq ekani aytilgandi. Bundan ko'rinadiki, yangilanishi kutilayotgan 50 ming va 100 ming so'mlik banknotlarni chiqarishdan maqsad kupyuralarni yagona mavzu atrofida birlashtirish va zamonaviy himoya elementlarini qo'llash bilan bog'liq bo'lishi mumkin deyiladi xabarda.